O'rtoq, bilasanmi, Allohim berganlarning ichida eng keraklisi san bo'lasan. Birga o'tkazgan vaqtlarimizni eslaganimda yuzimdagi tabassumimsan, quvonchimsan. Manda yerdagi farishtalardan uchta bo'lsa, san ulardan bittasisan. Qolganlari onalarimiz. Ko'nglimni hech kim sanchalik bilmaydi. Sani darding mani dardim. Har doim sanda suyanish uchun yelka borligini va hech qayerga sig'magan vaqting kichkina qalbida faqat sani sig'dirgan o'rtog'ing borligini unutmagan. Shu kichkina qalbimda sanga nisbatan buyuk va chin muhabbatim bor. Man uchun bizani do'stligimiz har doim eng sevimlisi va eng yaxshisi bo'lib qoladi. Umrimizni oxirigacha bu davom etadi. Sani judayam qattiq yaxshi ko'raman, o'rtoq. Baringga ming shukur, saodatimsan. Alloh in'om etgan omonatimsan.